Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Yuqorida ko'rsatilgan ko'ylagimizni yengini qanday bichilishini bugungi roligimizda ko'rib chiqamiz. Yengimizga e'tibor bergan bo'lsangiz, yengimiz zaxotlik, ya'ni o'tkazmali yeng. Keling, andazasini tayyorlash jarayonida batafsil tushuntirib o'taman. Yengimizni 20 cm kenglikda buklab hosil qilib, buklab oldim va mana shu buklangan tarafdan 3 cm tashlab oldim va proymamizning uzunligi necha santimetr bo'lsa, shuncha uzunlikda chiziq tortib, to'lqinsimon chiziq chizib oldim. Yengimizning umumiy uzunligiga ozgina chok haqi bilan uzunlikni belgiladim va mana shu joyining kengligini 15 santimetr qildim. Ko'rib turganingizdek, oddigina yeng bichib oldim. Mana yengimiz tayyor bo'ldi. Endi yengimizni mana shu joyini yaxshilab bukladim. Va sizga ko'rinish uchun chiziq tortib oldim. Ana endi yengimizni bir-biriga o'tkaziladigan joyini hosil qilish uchun andazamizni biroz surib oldim. Bu surilgan masofa 10 cm'dan 15 cm'gacha qilishingiz mumkin. Ya'ni yaxshigina bir-biriga o'tkazilgan bo'lishini xohlasangiz, ya'ni ochilib ketmaydigan bo'lishini xohlasangiz 15 cm. Agar o'rtacha hisobda bo'lsa 10 cm bir-biriga o'tkazishingiz mumkin. Mana yengimizni kesib oldik. Endi esa mana shu joydan ham ikkiga bo'lib olamiz. Mana bu chiziq tortilgan joyga esa belgi qo'yib qo'yishimiz kerak. Pastki qismiga ham belgi qo'yib qo'yamiz. Endi yengimizni yoyib, bir-biriga qay darajada o'tkazilganini ko'rib chiqishimiz mumkin. Yengimiz uchun tortib olgan mana bu chiziqlarimizni ustma-ust qilib tekislab yoyib olamiz. Va har ikkalasini mana bu joydagi to'lqinsimon joyini ikkinchi tarafimizga moslab chizib kesib olamiz. Qizlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yengimizni yuqori qismiga zborka tushmaydigan qilib hosil qildik. Mana qizlar, yengimiz tayyor bo'ldi. Mana bu joyi bir-biriga 10 cm o'tkazilgan bo'lib hosil bo'ldi. Roligimizni boshida ko'rsatilgan ko'ylagimizni yengiga e'tibor bergan bo'lsangiz, yuqorisida juda ham ko'p zborkasi bor. Keling, mana shu variantni ko'rib chiqamiz. Ya'ni shu yengimizni yuqori qismiga zborka hosil qilamiz. Xuddi avvalgidek 20 cm kenglikda yengimizni buklab olishimiz mumkin. Zborka hosil qilishda faqatgina mana bu joyga o'zgartirish kiritamiz. Ya'ni mana shu joydan 3 cm emas, 10 cm o'lchab, qolgan joylarni xuddi avvalgi yengimizdek 10 cm belgidan keyin 20 cm uzunlikda proyma hosil qilib chizishimiz mumkin bo'ladi. Zborkali qilib hosil qilganimizdan keyin avvalgidek andazamizni yana 10 cm surib olib, kesib, ko'ylagimizni yuqori qismiga ko'pginagina zborka hosil qilib tiksak juda ham chiroyli chiqadi. Qizlar, ayniqsa mana bunday organza materiallarga zaxotli yeng qilib, uch qismini rezinka bilan bezatsangiz juda ham chiroyli chiqadi. O'ylaymanki, bugungi roligimiz ham siz uchun foydali bo'ldi. Kelasi roliklarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.